Assalomu alaykum, zavod narxida obunachilari. Xudo xohlasa, bizga katta объем da mana bunaqa kolonkalarimiz yetib keldi. Buni bemalol bog'chaga, maktabga, har xil tadbirlarga olsanglar bo'ladi. И o'zida ikkitalik mana bunaqa mikrofonlar ham chiqadi. Bu 250 amperligi bo'ladi. Bunda bemalol to'y ham o'tkazib yuborsangiz bo'laveradi. Kolonkalari juda katta, baslari ham zo'r chiqazadi. И ovozi juda ham baland. Bu yoqda uchtalik kolonkali, bunisi ham juda ham zo'r chiqaradi ovozlarni. Bluetoothga ham ulaverasiz. O'zini mikrofonlari ham chiqadi o'zida. И keyin yosh bolalarimiz uchun mana bunaqa sovg'aga ham zo'r, ham mikrofon, ham orqasiga fleshka tiqib, muzika bemalol eshitib yursa bo'ladi. И naushnik ham ulanadi. Bu ham zo'r variant bolajonlar uchun. Bu yoqda mana ustakalarimiz uchun ham ixcham bo'lgan kolonkalarimiz, maza qilib Bluetoothga ulab, telefondan ashula qo'yib qo'yib, eshitib, ishni qilaverasizlar. Bu yoqda mana kichkina variantlari ham bor, mikrofonligi sim bilan ulanadi. Bundan ham maza qilib ishlatsanglar bo'ladi. Pastga nomerlar qoldirib qo'yapman, aloqaga chiqib bemalol kelaverasizlar. Do'konimiz Yunusoboddagi filiali ham, Chilonzordagi filiali ham ishlab turibdi, kelaverasizlar.